Selamun aleyküm merhaba. Bugün Minar Tayyip'in vicdan dedikleri üzere kendisi bir otağımız. 10 gün altında çıkan 110 bin madde kurulgan. 944 comment. 5700 like. Anchadan beri gaplashganimiz yo'q, atrofga birgalikda nazar tashlaganimiz yo'q, biz aybdormasmiz degan sabablar prizmasi, hamma bilganini qissin asosiysi kamimiz yo'q, har kuni ishlasakda odamlardek damimiz yo'q, Izrail Palestinam hal bo'lib qolar g'amimiz yo'q, tilamchiga ulashgani ham ortiqcha donimiz yo'q, lekin jahlimiz chiqadi deyishsa vijdonimiz yo'q, nima samandak insonni haqorat qildingmi, yoki befarqligimga vijdoni yo'q deb o'yladingmi, ayt, bu hayot tarbiyasidan qattiq qochib Borolasdan yurgan qadamingda sharpadan cho'chib Esimda bir yaqinim ko'rsatgandi qabristonni Ertami kechmi bari shu bo'lar joyi vijdonni Maksimum senga yaqin inson faqat go'rku bor Maksimum sandan xabar olsa kerak yomg'ir qor Nega bu zo'r yodin kelishdan umid qilmaysan Chunki o'zing ham majdodlaring oldiga bormaysan O'zingga o'xshab muzlagan farzandingni qalbiyam Nailoj o'ylashga kech O'zing bergan tarbiya Hammasi o'tkinchi dunyo bu deyishadi asta Qilmishiga qarab devor asan bunaqa masta Ishga borishgan vijdonin endi esa bir-birin Demak xulosa bitta vijdonni tanishirin Kushti garizon, quyosh botar zamon Okean suvlari bulut bo'lib suzar hamon Vijdon hammada bo'lsin degan xudoni amri yo'q Tosh davri temir davri no vijdonni davri yo'q Biz o'zimizga xon, biz o'zimizga bek Ko'rinki adashib qolgan uchar tariqadek Hatto sayyoramiz koinotda suzar telbadek Shunchaki so'nggi manzilga hali yetib kelmadik Shoshamiz ishga yoki ishdan uyimizga qarab Mashina oynasidan yomg'ir tomchisi sanab Sog'inib ketdim bugun bolaligimni yomon Hattoki ishonchli bo'lgandi bizga qorbobo Tik-tak, tik-tak, tik soniyalar o'tar Borgan sari vaqt yuragingni muzlatar Eslab ko'r ilgari qanaqa beg'ubor eding Onang uyg'onib ketsa yonida bor eding Qorong'udan qo'rqib qo'rqib katta bo'lding arang Endi shu qorong'ulik san uchun bu rang barang Eslab qor quyosh yorug'iga chiroq teng emas Biznesmen bo'laman deb vijdonni sotmasang bas Kuchi borlar birni yiqitadi Aqli borlar mingni yiqitadi Puli bor hammani yiqitadi No vijdoni borni hamma yiqitadi Yomonni yengib o't, zamonni tengi bo'l Vijdoni yo'qni oxir oqibatda tengi nol Unutilmas qilmishlar, unutilmas yomonlik Aldov hasad, vijdon kim qaysi tomonlik Aynigan havo, bo'lsa pulming dardiga davo Etaman davom, nega baxt haqida maznavo Yetolmay hamon, so'zlarimni so'nggi bardavom O'ylanaman nega rostdan baxt haqida maznavo Ey, kechagi bulutlar yaqinroq uchadi Yulduzlar ko'rinardi ba'zi-ba'zida uchadi Nega bu hayot shoshadi go'yoki estafeta Bunga tushunmoqchi bo'lgan Einstein bezatveta Koinot kutardi go'yo Galileo Galilei Vijdonda ham klon bormi dunyo bo'lsa paralel Paradigma origami shirin bo'lsa karamel Gapimga e'tibor berma dunyoyimiz paralel Qo'shiqchilar, qo'shiqchan opisan yapdi. Diqqat ushbu trek bizning yopiq kanalimiz Inside uchun tayyorlangan edi, lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra Telegram tarmog'ida tarqab ketgan tufayli joylandi. Bundan ko'ra ko'proq kontentlar uchun Inside kanalimizga obuna bo'ling. Bu trek tarqab ketgan o'zim eshitdim, shunga ko'p fikr bildirmadim. Qo'shiqchilar, respekt. Yangi trek kutib qolamiz. Kanalga podpisa, like bosib qo'yishni unutmang.